Assalomu alaykum aka ukalar, yana men. Bugun ham yangiliklar bo'lib qoluvdi. Xo'p. Qizil hakkalar bor akalar, bir juft. Toza. Bu modasi. Bu nar. Modasi toza. Ikkalasi ham toza. Bir juft qizil hakka. Ikkalasi ham toza qizil hakkalar. Xo'p, bir juft Tashkentskiy bor, soch. Jupi 1 million bo'ladi, kami bor. Akalar, bir xil. Lahmashga mana paypolari. Jupi 1 million. Pochtalarimiz bor kelishgan holda. Qiziqqanlarga albatta. Bu moda katada ham o'ynaydi. O'yinchi. Narni uchirmadim to'g'risi. Moda razm o'ynab uchadi. Xo'p. Bu roshalar sotildi akamizga. Xo'p, buning ichida yana sotiladigan. Xo'p, buni soch nar bor, sotiladi yana qolgan. Buni maymalar turibdi, hali ham sotilgan yo'q. Tuxum qo'yib shekilli. Akalar, katta tuxum qo'yibdi mana. Qorong'i ko'rinmayapti. Tuxum qo'yibdi. Nar. Xo'p, buni moda bor sotiladi. Keyin maymalar bor. Uchadi, garantiya. O'ta qattiq uchadi, nar. Qattiq uchadi, nar. Xo'p, keyin mana yerda chil bor, chil moda, bu ham qattiq uchadi. 4 ta 5 ta o'yini bor. O'ynab uchadi moda. Mana nar. Narni setiraydi yulimizga. Bunaqa rosa o'ynab uchadi, garra emas. Dumi setiraydi, yulib qo'yadi. Nar. Xo'p, yana sotiladigan. Mayda bitta nar bor. Bu ham o'ynab uchadi. Bu ham uchadi, garantiya. Bitta ko'zi qoraydi. Xo'p. Limondan bor akalar, tozasi. Endi bu ham aytgan yaxshi. Nomi nima bor? Kamagar deydimi? Nima deydi? Teddy deydimi? Bu ham bor. Juvona. Qoramini oyog'ini.